Ustoz, turmush o'rtog'im 2 yil oldin menga ikkinchi ro'zg'orga uylanaman degan edilar. Men tinch uyimiz buzilmasin deb bunga qarshilik qilgan edim. Bir yaqin tanishim xo'jayinim bir begona ayol bilan bir joyga kirib ketayotganini ko'ribdi. Men u yerga borgani qo'rqdim. O'rtamizga sovuqchilik tushmasin, oilamiz buzilib ketmasin dedim. Aytishlaricha u ayol buzuq ayollardan ekan. Savolim shuki, agar erim u ayol bilan zino qilib yurgan bo'lsa, men ikkinchi ro'zg'orga uylanishiga qarshilik qilganim uchun uning gunohiga sherik bo'lmaymanmi? Menga nasihat qiling, shu holatimda qanday yo'l tutay? Bismillah va salatu va salam ala Rasulullah va ba'd. Endi bu narsani bir zino qilib yuribdi deyish juda qiyin narsa bu. Alloh taolo aytadiki, agar sizlarga bir fosiq xabar olib kelsa, uni tekshiringlar degan. Injakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Bir odam o'zini erini zino qilib yuribdi bir fohisha ayol bilan deb aytishi juda og'ir narsa bu. Bu narsa juda qiyin narsa, shuning uchun uni o'ylab gapirish kerak odam. Bu ayolni fohisha deb yuborish ham qiyin narsa, masalan, fohisha ayol deb. Xullas, ya'ni sizni nimangizda, hozir holatingizda er uylanaman desa, o'zingiz ham masalan o'sha narsaga bir tushungan holatda, masalan, mayli degan joyingiz bor ekan. Bu narsaga qarshilik qilmang. Ya'ni to'g'ri, ayol zotida rashk bor. Ayol zotida rashk bor, bu narsani to'g'ri tushunsa bo'ladi. Lekin bu rashk insonni shariatga to'sqinlik qilishga olib kelish kerak emas. Shuni bilingki, Alloh taolo nimani taqdir qilgan bo'lsa, shu bo'ladi. Alloh taolo sizga shu eringizdan qancha nasiba nasib qilgan bo'lsa, shuni olasiz. Uni ziyatini olmaysiz. U ikkinchi xotin, uchinchi xotin, to'rtta xotinga uylansin, uylanmasin. Umma uylanmay o'tib ketsa ham o'shandan olayotgan nasibangiz shu, uylansa ham nasibangiz shu. Shuni biling. O'shanday bo'lgandan keyin sizni eringizdan olayotgan nasibangiz hech qachon o'zgarmaydigan bir taqdir bo'lgandan keyin buni qilayotgan sizni janjal to'palinglaringiz quruq ortiqcha o'zingizga minus bo'layotgan narsa. Dunyoyingizda ham, oxiratingizda ham. Albatta, bu narsada agar shariatdan chiqadigan darajada siz fujurga o'tib ketib, masalan, qarshilik qilayotgan bo'lsangiz gunohkor bo'lasiz. Ba'zi xotinlar bu narsada ya'ni rashkni bahona qilib turib xayoliga kelgan narsani qiladi. Butun erini fohishaga ham chiqaradi, uylangan ayolini fohishaga chiqaradi, erini arxivini ko'taradi, shuncha yil bosh qo'yib, bitta yostiqqa bosh qo'ygan bolalarini otasi bo'lgan erkakni butun aybini ochib tashlaydi. Masalan, ayb kimda yo'q, hamma ham masalan o'ziga yarasha kamchiligi bor. Bu fujur bu narsa. Ya'ni erini shu paytgacha aytmay yurgan ayol bundan keyin uni ayyuhannos solib odamlarga uni aybini ochib beraman deyishi. O'shanday qilib kimni anaqa qilar, o'zini o'zi sharmanda qiladi ayol kishi o'zi aslida. Shu bolalarini sharmanda qiladi. O'ziga o'zi minus olib keladi. O'ziga o'zi bir ya'ni qadrini tushishga olib keladi. Keyin shariatga o'zi teskari turayotganligini inson o'sha paytda bilish kerak. Ko'p holatlarda masalan shu ko'ramiz, mana shu ayollar eri uylangandan keyin juda ko'p noto'g'ri narsalarga qadam qo'yganligini. Bu ham Allohning tavfiqi, Alloh muvaffaq qilgan kishilar bu narsada to'g'ri turib beradi. O'sha to'g'ri turibsa, sabr qilsa, o'shanga yarasa inshaalloh Alloh subhanahu va taolo unga ajr mukofotini beradi. Xullas, rashk degani shariatga zid chiqib olish, shariatga to'sqinlik qilishga ruxsat bermaydi hech qachon. Shuning uchun siz bu narsada bag'ri keng bo'ling. Albatta, agar u odam agar haqiqatdan shunday qilib fahsh yo'lga o'tib ketgan bo'lsa, sizda ham bir hissangiz bo'lsa, shunda siz ham sherik bo'lasiz. Lekin u odam bo'ldi, xotinim sababli deyolmaydi. Erkak kishi xotini bor odam uylansin, uylanmasa fohishaga ketish kerak endi bu narsa. O'zi aslida unga bahona bo'lolmaydi u odamga. Keyin siz odamga siz nasihat qiling. Men shunday bo'ldi deb eshitdim, shunday agar shunday qilib yurgan bo'lsangiz bu noto'g'ri bu narsa, siz Allohdan qo'rqing, bolalar bor o'rtamizda, bolalarimiz ertaga bir shunaqa odamni farzandi bo'ladimi? Uylansangiz bir pokiza boshqa bir ayolga uylaning, halol pokiza qilib bunaqa qilib yurmang deb amri ma'ruf nahi munkar qilsangiz, shu eringizga yaxshilik qilgan bo'lasiz. Vallohu a'lam.